assalomu alaykum haydovchilar va bo'lajak haydovchilar yaxshimisizlar charchayapsizlarmi tuzumisizlar ho'p mana bugun yana bitta video test qilishga qaror qildim bu video testni uh, bunaqa testni oldin bunaqa mashqlarni avtomaktabda o'quvchilar bilan qilardik juda foydasi katta edi bu mavzu o'tildi bu mavzu yangi masla uchun imtiyoz belgilari haqida bo'ladi imtiyoz belgilaridan foydalanishdan oldin man o'ylayman ularni to'g'ri qo'yish tartibini o'rganib olish kerak qo'yish tartibini o'rgangandan keyin уже nima deydi undan foydalanish juda oson bo'lib qoladi и keyingi video testlarimiz ham shunga taalluqli bo'lib ketadida sal qiyinlashtirib boramiz etapma etap, etap sekin sekin bu mavzuni tushunib boramiz va уjе bu chorrahada ko'rasizlarmi qayerda ko'rishinglardan qat'iy nazar bu narsani uжe Uh, zo'r o'rganib olasizlar undan hech qanaqa muammo yo'q bo'ladi endi shunchaki savolga e'tibor berasiz uh, savolli joyda o'qiladigan joyda xohlasangiz o'qing ok, xohlasangiz eshiting yoki uh, pauza qilib qo'yingda o'zigizni javobingizni o'ylangda keyin mani javobim bilan solishtirib i e shu bilan anaqa qilasiz e'tibor berasiz uh, maksimum darajada hozir oson qildik osondan murakkabga qarab ketamiz и e keyingi testlarimizda bu narsani foydasi tegadi deb o'ylaymiz Uh, kim imtihon topshirmoqchi bo'lsa yoki o'sha ko'chada foydalanmoqchi bo'lsa kerak bo'ladi ho'p yana bitta ma'lumot o'rnida aytamiz uh, telegram gruppa uh, telegram kanal ochdik telegram kanalda ham shu qisqa qisqa ma'lumotlar bitta ikkita qanaqadir savollar shunaqa qilib anaq qilamiz uh, bor uh, e'lon qilib mana shunaqa e'tibor qilib boramiz unga ham kirib a'zo bo'linglar uh, ko'ringlar o'rganinglar tanish bilishlarga jo'natinglar shunaqa qilib xudd bugungi mavzuyimizni yani boshlaymiz hozir testimizni ho'p undan oldin testni boshlashdan oldin layk like, kommentariya pодписка hammasini bosib tashlaymiz bang'illab tashlaymiz nima savol bo'lsa aytaveringlar bemalol hammasini o'qiyapman javob yozishga balki ulgurmayotgandirman lekin o'qiyopman shularni inobatga olaman keyin yana bitta narsa imlo xatolarga uncha e'tibor bermaysizlar ja unaqa ani yozish bo'yicha mutaxassis emasmanu shu yo'l harakatini bilaman lekin Xo'p, ketdik bo'lmasa boshladik Xo'p. mehnatimizni e'tiborga olganingiz uchun oldindan rahmat Xo'p, endi mana chorraha chorrahaga kelgandan keyin belgilar turibdi O, tepada so'roq belgisi turibdi o'sha yerda qaysi belgi bo'lishi kerak E qanday qarab turadi endi shuni juda oson savol bu pauza qilasiz hozir birinchisini aytaman qolganlarni aytmayman pauza qilasiz o'ylaysiz keyin javobini ko'rasiz mana mana yo'l bering turadi bilasizlar agar tagida qo'shimcha axborot belgisi asosiy yo'lning yo'nalishi o'zgargan belgisi bo'lmasa asosiy yo'l to'g'ri o'tib ketgan bo'ladi bular hali kerak bo'ladi bularni hali ko'rib chiqamiz eng osondan murakkabga qarab ketyapmiz keyingisi Xo'p, endi naryoqda so'rovda qaysi belgi bo'lish kerak bu как повторение takrorlash sal eslab olish uchun o'pa to'g'ri u yoqda ham asosiy yo'l belgisi bo'ladi bizada mana bu sariq avtomobilda asosiy yo'lmi tagida hech qanaqa qo'shimcha axborot belgisi yo'qmi demak asosiy yo'l ro'paraga qarab ketgan to'g'riga keyingisi endi belgilarni o'zingiz joylashtirasiz uni o'sha uchta so'roq joyga ham belgi o'rnatishingiz kerak sizni maqsadingiz belgini yaxshilab o'rnatib olsangiz keyin bitta belgini ko'rib qolgan narsani bemalol o'zingiz tahlil qilib olasiz ho'p ketdik bo'lmasa to'ppa to'g'ri agar topgan bo'lsanglar qoyil sekin sekin o'rganiomiz shunaqa qilib ho'p ana endi qo'shimcha axborot yo'l belgisi chiqdi endi u yoqda endi qaranglar belgi qanaqa turadi qo'shimcha axborot belgisi qanaqa turadi shunga ham e'tibor beringlar i shunga bir qaranglar hozir bu o'rganish maqsadida bundan keyingilarini bittasini aniqlamizda keyingilarini o'zinglar o'rnatasizlar ho'p to'ppa to'g'ri agar topgan bo'lsanglar tabriklayman asosiy yo'l yo'nalishiga yaxshilab e'tibor beringlar kerak bo'ladi hozir keyingi testlarimizda hop asosiy yo'lda hozir sariq bilan оранжевый yo'l beringda ko'k bilan yashil Xo'p, endi mana bu tarafga qaysi belgi qo'yiladi va qo'shimcha axborot belgisi ya'ni mana bu asosiy yo'lning yo'nalish ko'rinishi u qanaqa turadi shuni ham hisobga olib ketinglar ketinglarda birato'la Xo'p. Mana to'pa to'g'ri asosiy yo'l kimda bo'ldi sariq bilan оранжевый ko'k bilan yashil yo'l bering bitta o'zgardida bu yerda bu hozir o'z aniqlash Xo'p. qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan ana endi sizni vazifangiz bu yerda sal qiyinlashadi qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan yaxshilab diqqat bilan e'tibor berasizlar bitta dona belgi noto'g'ri o'rnatilgan bittasi juda oson ketdik mana mana belgi noto'g'ri o'rnatilgan nimaga deb so'rashinglar mumkin hurmatli haydovchilar mana bu belgiga qarang asosiy yo'l kimda deyapti sariq bilan ko'kda ha yo'l bering kimda yashilda va sariqda mana bunga qarasangiz ham endi mana bu belgini qarang to'g'ri qo'yilganmi yo'l beringda turib asosiy yo'l qalin chiziqni sariqqa qaratib qo'ygan mana bu uchalasiga e'tibor bering qandoq turibdi i bu qandoq turibdi manimcha sezdinglar qatta xato qilganinglarni shunaqa joylarga ham e'tibor berasizlar bular endi buyog'iga yordam beradi ana endi manabu faqat so'ronni oldiga belgi qo'ysanglar bo'ldi mana shu uchalasidan bittasi shundoq tikka tushadi shundoq uchalasidan bittasini olib kelib shundoq qo'yishingiz kerak bo'ldi boshqa hech narsa qilmaysiz uchalasidan bittasi shundoq so'ronni yoniga tushadi ataylab mana shu tarafni olganmiz ana aylanganda sal chalg'imasligi uchun faqat mana shu past taraf bilan ko'proq ishlaymiz ho'p o'sha uchalasidan bittasi shuyerga tushishi kerak qaysi biri manimcha juda oson bo'lsa kerak bu savol bo'ldi mana asosiy yo'l ko'kda va ko'kka o'ng tarafda ko'kka o'ng tarafida оранжевый turibdi mana o'sha o'ng tarafga qo'ydik qolgan ikkalasi oyoqqa joylashadi juda oson bular ho'p qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan qaraymiz yaxshilab diqqat bilan qaraymiz boya bitta xato topdinglar ana endi ham xuddi shunaqa xato topishinglar kerak manimcha juda oson manimcha topdinglar deb o'ylayman mana mana shu ikkita belgi noto'g'ri qo'yilgan ikkita belgi emas pastdagisi noto'g'ri qo'yilgan asosiy yo'l mana bunisi bu yoqqa bunisi bu yoqqa qarash kerakda mana bu qalin chiziqni bittasi sariq оранжевыйga bittasi sariqqa qarab turishi edi ana o'shanda noto'g'ri buni o'rnatishni o'rganib olsanglar уже u bunaqa savollar sizlarga chepuxa bo'lib qoladi keyingisi so'roqni yoniga qaysi belgi tushadi so'roni yoniga shu tucchalaridan bittasi shunday tushishi kerak qanaqadir chiroyli bo'lib tushishi kerak hop endi sizlarni topayotganda mana ma bu yordamga keladi mana mana bu orqali bu belgini qo'yishingiz kerak va to'g'ri javob mana mana bunisi asosiy yo'l kimda deyapti asosiy yo'l sani to'g'ring bilan chap tarafingda deyapti demak mana asosiy yo'lni qo'ydik asosiy yo'lni mana bu belgi orqali topib olasiz bunisini e, bu mu orqali qo'yasiz bo'ldi tamom mana juda oson mana asosiy yo'lda ko'kka asosiy yo'lda o'ng tarafi bilan to'g'risi asosiy yo'lda mana ishorani ko'rdinglar malades asosiy yo'lni toping ana endi qora belgidan asosiy yo'lni topasiz qora qo'shimcha axborot yo'l belgisidan asosiy yo'lni topishingiz kerak asosiy yo'l belgisi asosiy yo'lni topsangiz bo'ldi uyog'i hech narsa emas mana to'ppa to'g'ri agar topgan bo'lsanglar juda oson bu shunchaki buni o'rnatilishini o'rganib olsanglar keyinchalik umuman qiynalmaysizlar keyingisi qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan juda jiddiy qarash kerak o'ylab qarash kerak yaxshilab qarash kerak balki bordir balki hammasi to'g'ridir nima deb o'ylaysizlar hech qanaqa xato yo'q bu yerda hammasi to'g'ri faqat bitta chalg'itadigan narsasi mana bu stop bo'lishi mumkin sakkiz xirrali ha haydovchilar chorrahada sakkiz xirrali stop ham qo'yilishi mumkin bu normal holat hech narsa qilmaydi harakatlanish navbatiga ham hech qanday o'zgarish kiritilmaydi ho'p mana bu so'roqni yoniga qaysi belgi tushadi so'roqni yoniga qaysi belgi tushadi so'roqni yoniga topinglar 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 tez tez ketdik so'rovni yoniga mana bu stop tushadi qarang endi sizda savol bo'lishi mumkin yo'l beringni qo'yganimizda nima qilardi yo'l bering tushsa nima mungun? qilardi deyishingiz mumkinu ha yo'l beringni qo'ysa bo'lardi agar men bu tagdagisi to'g'ri bo'lganda tagidagisi noto'g'ri yo'l bering asosiy yo'l qanaqasiga ham yo'l bering и bitta yo'l asosiy yo'l sanda deb ko'rsatadi mana mana bunisi noto'g'ri bo'lgani uchun bu olmaydi, lekin mana bunisi to'g'ri keladi e'tibor bersangiz bo'ldi malades ketdik Xo'p. endi mana mana shu stop и belgi orqali siz asosiy yo'l yo'l bering i qo'shimcha axborot yo'l belgilarini ham birato'la qo'yishingiz kerak Xo'p. bo'lmasa topdinglar degan umiddaman мalades agar topgan bo'lsanglar chotki. Xo'p, asosiy yo'li ana aytib turibdi shundaq qo'yasizlar и manbu belgilarni qaraysizlar bo'ldi tamom keyingisi asosiy yo'lni toping zo'r savol mana ham. asosiy yo'lni toping Men menimcha bu savol emas nimaga chunki asosiy yo'l ko'rsatib qo'yilgan tekinga ko'rsatilgan asosiy yo'l sariq mashinada. Ha, nimaga bu mana bunga qaraysiz asosiy yo'lr qayrdanligini topilgan bu yerda mana bu birinchi bu ikkinchi bu uchinchi o'tadi bo'ldi qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan qaysi belgi noto'g'ri o'rnatilgan diqqat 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 bir ikki uch ketdi mana mana shu noto'g'ri degan. Pastdagi belgini qarasanglar asosiy yo'l mundoq mana bunga o'xshab turish kerak edi. Bitta uchi sariq bittasi оранжевыйга qarab turish kerak edi Men afsus unaqa emas keyingisi asosiy yo'lni toping Em, bu savol manimcha vashi oson bo'lsa kerak asosiy yo'l aniq оранжевый nimaga chunki ko'rinib turibdi-ku. mana mana bu turibdi turibdiku ko'k san bilan o'ng tarafing asosiy yo'l deyapti mana ma shu ikkalasi asosiy yo'lda mana yo'l bering o'zi zo'r savol o'sha so'rovga qaysi belgilar boradi o'sha ikkita so'rov turgan joyga qaysidir belgilar borishi kerak manimcha vashe oson bu bittasiga chalg'imasangiz qolgan hammasi bir xil ha biza stopda turgandan keyin asosiy yo'l har doim hisob qolinglar ikkita bo'ladi bo'ldi ikkalasi asosiy yo'l bo'ladi yo'l beringa bu yerda ishlamaydi. Mana bu yerdan kelayotgan moshina to'xtab hech kim bo'lmasa ham to'xtab keyin yuradi yo'l bering bo'lganda o'nga chapga qarardi yo'q bo'lsa hech kim yurib ketaverardi Oppa. endi ana asosiy yo'l tagiga qaysi belgi shundoq kelib joylashishi kerak shuni tagiga kelib shundoq hech qayeqqa o'zgarmasdan turib joylashishi kerak qaysi belgi shuni aytasiz tamom manimcha juda oson bo'lsa kerak ketdi togri to'g'ri mana qolganlari to'g'ri kelmaydi bu yerga mana bunga e'tibor bersangiz mana bir xil turadi qarang chunki asosiy yo'li qattalgani o. ho'p uchchalasini joylashtirish kerak qolgan belgilarni tagiga juda oson manimcha endi bu savol endi oson nimaga chunki уже biza buni professor defo bo'lib ketamizu ho'p uchalasini tagiga joylashish kerak manimcha bu ham oson shunchaki o'zgarmaydi bu bu test nimaga qilingan qaranglar qo'shimcha axborot belgini qaranglar hech narsa to'rtta tarafda ham bir xil turibdi faqat asosiy yo'l belgilani qo'yishga adashmasangiz bo'ldi buni qo'yish oson asosiy yo'l belgilarini yaxshilab qarash kerak hech narsa o'zgarmayapti ko'ryapsizmi shuning uchun qo'yganman buni hech narsa o'zgarmayotganiga e'tibor bering hech narsa o'zgarmayapti uchalasi bir xil turibdi faqat asosiy yo'l belgilari bilan tepasidagi imtiyoz belgilarini to'g'ri qo'ysangiz bo'ldi tushunarli bu juda oson Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat bu testni davomi bo'ladi ana endi bitta belgi orqali siz choraqada butun boshli choraqada harakatlanish ketma ketligini topishingiz kerak ana o'shandan keyin bu mavzuda umuman muammo qolmaydi и e, tez orada boshqa mavzularni ham chiqaraveramiz O'zi tayyorlaymiz material faqatgina sizlar qo'llab quvvatlasangiz bo'ldi hammaga rahmat sog' bo'linglar o'zinglarni ehtiyot qilinglar